kiyim kechagingiz, oziq-ovqatingizni olib kelib yashab bersangiz bo'ldi. To'g'rida bo'lsa bizani zalimizda joylashgan, juda ham go'zal qilingan, mebellari qo'yilgan, stul hammasi joyida. Bitta konditsioner qo'ysangiz bo'ldi ekan, televizorlar ilovarasiz, hammasi moslab qo'yilgan ekan. Birinchi qavatdagi umumiy sanuzli ko'rsanglar bo'ladi. Shizorda teksturalarga alohida e'tibor berganlar. Spalning osti qarang. O shkop ko'rsa, hammasi bir-biriga mos. Uncha quruvchi bunga e'tibor qilmaydi. Akam yomon e'tibor qilib qo'yibdilar. Juda ham go'zal qilingan ekan. Qarang, yoqyaptimi? Aka, nasib qilsin shunaqa uylar sizga ham. Allohga osonda duo qilib qo'yaveringlar. Keyingi yilda, bu yil bo'lsa, keyingi yil inshaalloh bundan zo'rini olamiz. Xo'sh, podolimiz 60 kvadrat bo'ladi. Hozir ko'ramiz. Podolga tushib oldim. Katta bitta hol. Холодный комната qilsanglar ham bo'ladi, jiloy qilsanglar ham bo'ladi. Pechka ham tashab ketibdilar. Bu yerga prachkani joylashtirib olasiz, stirka hammasi shu yerda bo'lib ketadi. Bo'larni ko'rib like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatda asosan yotoqxonamiz joylashgan. Bildinglar, ikkinchi qavatga chiqib oldim. Vaqtini tejash uchun pauza qilib chiqdim. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'lda o'g'lingizga xona qarang. Zo'ri. Juda ham komfortli qilib remont qilganlar. Divan, shkaf, parta, kompyuterli stol hammasi bordi. Restoranlargacha qo'yib qo'yibdilar. Aytolman-ku, kelish kerak, maza qilib yashab bersangiz bo'ldi deydi. Xo'sh, topli pollikka balkonimiz joylashgan. Bu asal shakar qizingizga xonada bu. Dekoratsiyalarga qarang. Hamma narsa tayyor holatda. Bunaqa uylar kamdan kam chiqadi. Xo'sh, 3-xonamiz bo'lsa, xohlasangiz spalni qo'rasiz. Xohlasangiz mini zal sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Xo'sh, bu umumiy sanuzlimiz bo'ladi. Menga yoqdi, borib mazaqa yashab berardim. Mazaqa yashab beraman deganlar, niyat qilganlar like bosinglar. Ikkinchi qavatdagi родительскийni sanuzli bo'ladi. Mana buni ham qarang mana. Figurasini qarang. Dodami? Yomon e'tibor beribdilar akam. Like bosib qo'yasizlar. Mehnatlari uchun ham bitta like bosib qo'ying. Tumbani ham qarang, yorib tashabdilar. Narxini aytdim, $255,000 ozgina kelishadigan joyi bor. Ulgurib qolinglar, egasini nomeri bilan qo'yib yuboramiz.